O'zbekiston Respublikasi Bosh vaziri lavozimiga Samarqand viloyatining hokimi vazifasini bugun bajarayotgan Mirziyoyev Shavkat Miromonovich nomzodi taqdim etishga qaror qildi. Men siz bilan birinchi marta gaplashyapman. Kamroq gapiring. Qobilov. Menga qilgan ishlaringizni menga yoqmaydi. Mana parvoz gaplaringiz. G'aniyev degan vallomi. Atrofimdagi yurgan noinsoflar bilan mana hamma narsa mana sani rasmi yo'q, prezident rasmi bor. Odamlar yig'layapti. Prezident mana ko'rgin internetda. Hamma G'aniyevni gapi yo'q. Sen noinsof borib ahmoqlargacha shu xuddi Ermanovga o'xshab biza buz deysan. Men buzishdan oldin sen o'zingni kallangni buz. Xalq menga ishonib qo'ydimi? Prezidenti vakili birinchi rayonda, shaharda, viloyatda u odamni aytganini xohlasalaring ham, xohlamasalaring ham qilishlaring shart. Shavkat Miromonovich Mirziyoyev har tomonlama chuqur bilim va aql zakovatga, keng fikrlash qobiliyati, katta hayot tajribasiga ega bo'lgan, yirik loyihalarni amalga oshirishda talabchan, tashkilotchi va jonkuyar, mas'uliyatli, javobgarlikni o'z zimmasiga oladigan, har qanday vaziyatda odamlar bilan til topishiga qodir bo'lgan el-yurtimiz, vatanimiz erishgan marralarni qo'lga kiritishda katta tashkilotchilik va amaliyot tajribasi bilan obro' qozongan.